Yo'q, hammaga salom. Sizlar bilan bugungi videoda yana survival. Bu, короче, nechinchi marta o'ynashim shunda? Uchinchi marta. O'zi что-то bugun omadimiz kelyaptimi? Uni ko'ryapsizlarmi? Hozir. Uni ko'ryapsizlarmi? Uni ko'ryapsizlarmi? Ko'rdinglarmi hozir to'xtadi. Buni ko'ryapsizlarmi? Mana buni. Mana buni ko'ryapsizlarmi? Ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi? Что-то bugun omadimiz kelyapti, obunachilar. Shunaqa omadli bo'lib qoldik. Doim bo'lsin daraxt chopib tez-tez aşağıya qarab uchib boraman, bo'lmaydi bo'lmasa. Zo'r. Endi uchib borish kerak. Bechora daraxt. Havoda qanday turibdi deymanda shu o'ylanamanda shu miyamda qanday Minecraftda havoda daraxt turishi mumkin deyman. Lekin buni iloji yo'q deyman. Yo'q. Короче. Любой narsada yo'q baribir. Tushunsizlar agar. Shu gapimga kim tushundi? Hech kim tushunmaydi. Zo'r gap bo'ldi. Ничё gap bo'ldi. Ничё gap bo'ldi. Ничё deydi-ku. Ничё. Shunga o'xshab ничё. Ничё da. Ne qilardi? Temirni suvergan olib boramiz hozir. Temirni olib turib, rosa gazini beramizda. Endi gazini beradiganda g'alati o'ylamanglar. Просто gazini berish kerakda. Gazini beraveramizda u temirni. Temirli kirka yasaymiz. Temirli qilichlar yasaymiz bugun. Biron marta bitta videoda men temirli qilich yasamaganman. Hattoki o'zim birinchi Minecraft boshlaganda, nima deydi, yuzim g'alati bo'lib ketganda, yo'q, ko'nglim aynib ketgan Minecraftga. Birinchi kirganimda keyin Robloxga o'tib ketgandim. Endi hozir Minecraft o'ynayapman. Umuman topolmaysizlar, bilmaysizlar-da masalan. Kimdir masalan hozir ko'rayotganlar Roblox o'ynaydimi? Yo'q. Ana shular Roblox o'ynab adashmaydi. Minecraft ham yo'q, Minecraftchilar ham bor. Minecraftchilar ham adashmaydi. Har bittasi adashmaydi. Chunki ular nima deydi, o'zini xohlagan nimasida yurgisi keladi. Xohlagan o'yinida yurgisi ham o'ynagisi kelgani uchungina shunaqa qiladi. Bularning aybi yo'q, tushungan bo'lsanglar. Umuman kimdir masalan hozir kimdir Minecraft o'ynasa, kimdir aytadiki, Minecraft g'alati. Roblox o'ynayotganlar, men Minecraft bo'lmaydi deydi. Minecraft o'ynayotganlar, Roblox bo'lmagan narsa o'yin deydi. U noto'g'ri-da. Hamma o'zini qiziqqan narsasini o'zi xush ko'radi. Shuning uchun. Shuning uchun-da bu. Tushundinglarmi? To'g'ri, masalan, kim tushundi to'g'ri? Yo, shuncha payt tushuntirgan, men nima bo'ldi? Kommentga yozib qo'yinglar, Kommentga yozinglar, men tushundim. Boshqa bunday qilmayman, qayta olmaydi deb qo'ysanglar, endi nito. Ничё deyardim. Ничё demoqchi edim. Hoppa, hoppa, hoppa. Ekonom bilan ishlatku, ekonom. Ana, mana shu yerda bunday o'la, o'la, o'la shu yerdan. Bunday qilib, tejab ishlatmasdan risk bor. Hali temir do'yi kattaligini qaranglar. Cho'chib ketmadim. U meni urmadi. To'xta. Bo'lgandan keyin qaysi biri ham uradi. Qayda ko'rdik? Yo'q, hozir qayda ko'rdik haligi eshak temirda? Voy eshak, qayda ko'rding? Men senga gapiryapman. Boshqalarga gapirganim yo'q, obunachilarga gapiryapman, o'ylama. Men senga gapiryapman, bola. Haydi, endi. Tog'u toshlarga chiqib kelamiz ekan. Temir yo'lga kirdi. Зато temirga qarab boryapmiz. Temir deydi. Ota bobolarimiz pullari ular. Nima desizlar endi? Ota bobolarimiz pullari bo'lgan. Nima endi? Ota bobolarimiz odam emasmi? Odam-da, конечно, конечно odamda. Ya odam emasmi desam, hamma ha deydi, deydi. Ota bobolarimizdan yep yum deydi. Ana shu joyiga. O, buvisini jeydi ekanda bu. Buvisini jeydi turibdi. Hozir shu buvisini jeydi boramiz. Yettita loy. Loy. G'alati. Yettita loy. Bos. Bos. Bos dedim. Kirga semiz bo'ldi, ничего. Va shunday kelib turib. Va nihoyat temir yo'llarni oldik. Yes, yes, obunachilar. Резкий o'yinga kirib 6 ta temir topdik. Bu degani yaxshi. Faqat bitta narsa yomonda. U ham bo'lsa nima deydi? Bunday qilib turib, mana shu yerdan parkur qilishim. Shu parkurni yomon ko'raman. Просто endi bunday tushib turib, endi yaxshi ketadimi dedim-da endi. Nima qilay endi, iloji yo'q-ku. Iloji yo'q boshqa. Boshqa iloji yo'q. Xo'p, ko'rdilar. Parkur ustasining-da. Ko'ryapsizlarmi? Qanday qo'yiladi blok? Xo'p, ko'rdilarmi? Yemayman-da bu yerda. Zo'r turdi. O'la endi. Hop. Tog'lar yomon ko'raman-da. Hali o'la ancha gapirib yubordim. Anaqa gapirdim. Buxorochani, Samarqandchani, okey. Toshkentchani bilmaymiz. Bosdilar yoki. Keyin ukala, opa singillar, короче, ukala. Nima deydi? Mana bu yerda men to'nga bosdim, короче. Nima deysizlar? Nima gap bor? Gaplar bormi? Gaplar yo'qmi? Gap bo'lyaptimi? Yo'qmi? Bormi? Yo'qmi? Komment yozib turinglar. Kommentimiz yana kamat, yana 20 ta bo'ldi xolos. Nimaga bu shunaqa? Men o'ylanyapman-da. Kechasi bilan o'ylanib chiqdim-da, nimaga shu haligi, nimaga meni kommentim shunaqa desam, menda beriladigan savollar yo'q-da. Men tushundim sizlarni. Ana shunda tushunib qoldim. Tushundim dedim. Obunachilarni to'g'ri qilyapti ekan dedim. Men sizlarga hali komment yozgan bekor. Men hali kommentga yozadigan so'zlarni gapirganim yo'q. Ha, kallangga yog'im dedim o'zimga. Bila shunchalik ham bilmagansan sen, shuni ham dedim. Chunki mana bu yerda sizlar qiynalib turganlaring yo'q. Mana bularga yozinglar-da. Masalan, nima deydi? Kim Minecraft yoki Roblox deb qo'yinglar. Minecraft yoki Roblox. Roblox deydiganlar kommentga Roblox deb qo'yinglar, Minecraft deydiganlar Minecraft deb qo'yinglar. Mana shu savol desa bo'ladi. Mana buni savol deydilar. Yaxshi, lekin savol. Eminemga tushyapti. Eminem. Mana shu yerda hech kim yashamaydimikan? Yashamaydimikan? Yo'q, yashamaydimikan? Yo'q, yashamaydimikan hech kim? To'g'risini aytaveringlar, yashasin, yashasin, yasha, yasha, yo, yo. Qaranglar. Mana unga e'tibor beringlar, u meni shohim. Shohing bormi deganda, ha deymanda o'shancha. Ana ko'rdinglarmi, shunchalik omadlimanda men, ko'rdinglarmi? O'yinga endi kelib temir topib, endi qishlog'im topib olaman shekilli. Yo, bitta nas bosgan uy ekan, xolos. O'l, shu yerda matami o'l. Lekin menda sandiq bo'ladi. Mahtanuri. Haykallar. Men nima. Meni пиздец издеваться qiladi. Mashina olmas bo'larmikan? Keyin tushamiz. Hozir nas bosgan haykalda narsa bo'ladi-da. Arshini portlatib yuboraman. Ko'nglim aynib ketdi. Bugungi video 3 soat davom etadi, yo shunaqa bo'lsa kerak, chunki bugungi video ancha uzoq davom etadi. Bu safar yuyilib qolmayman, ehtiyot bo'lib yurishimiz kerak shuning uchun. Agar video ko'p bo'ladigan bo'lsa, sizlar obuna bo'linglar. 50 ta подписчикdan keyin 8 soatlik video chiqadi, ishonasizlarmi? 8 soat. Keyin 100 ta подписчик bo'lgandan keyin ertalabdan turib Minecraftni bir kun o'ynaymiz, bir kun. Ruslar bo'lsa, одна день играем Minecraft. Inglizlar bo'lsa, ingliz endi o'zi tug'olaveradi, ingliz. Men ingliz tilini bilmayman, ancha muncha bilmayman, uncha bilmayman-da ingliz tilini. Nima dey? Ruslar ishqilib tushunib oldi, ruslar ko'p ekan, lekin nimaga o'zimga kam ko'ryapti desam, ruslar ekan faqat. Ruslar bizni o'tib ketaman deyapti. Voy o'zbeklar, ko'rib yuboringlar mana shu videoni. Day ruslardan o'tib ketishimiz kerak. Bu ruslar sizlar yeritib beraman debdi kommentimga. O'zbeklar yirtib beraman debdi. Ichimda aytdim, men seni ishtoningga yirtib beraman uka dedim. Yoki o'zing sen o'zi ishtoningga yirtib bergansanda keyin menga hozir aytyapsan-da dedim. Shu gapim to'g'rimi obunachilar? Albatta to'g'rida, nima to'g'ri bo'lmaydi ekan. To'g'rida. Zo'r bo'ldi. Ya, shunchalik ham omadli bo'lamanmi? Shunchalik ham men omadli bo'lamanmi? Men shunchalik omadli ekanman, obunachilar, qaranglar. Aha, ishqib. Sehrlanmagan. Jo'q. Nechta oltin bo'lasiz? Давай bizda endi oltin qilakam bo'ladi. Mana shu yerda almashtirsam, risk yoqsam bo'lar ekan, keyin bitta nimaga nima qo'yish kerak ekan. Yo'q, tentakmi? Olmosni qilishyapti turib. Ikkitasini olib turib, mana bu yerga qo'yib turib, mana bu yerga qo'ysam, voy, zo'r kallam ishlar. Давай olmos topish kerak edi. Bitta bor, mana bu yerga qo'ysam, keyin mana bu yerga qo'ysam, qo'ysam bo'ldi. Faqat bizga ana shunaqa almos qilich kerak, almos. Oltin qilichda bo'lmaydimikan? Oltinda. Oltinda ham bo'ladi, просто sehrlangani bo'lishi kerak. Давай yasaymiz oltin qilichni. Yasamasak hozir bu oltin kerkani. Oltin kerka ikkita. Voy, bizga 3ta kerak-ku. 3ta kerak-ku bizga. Menda voy palakat, voy padaringga la'nat. Ay, ular bizga 3ta kerak. Voy. Emsin. Onasini emsin. Короче, quyosh qoch. Voy, bizga 3ta kerak. Nezirga borish. Kelganimda seni urib o'ldiraman. Tug'ib kelaman. Sinmayapti-da. Sinmayapti eshikdan bo'lgan surdim, короче, betlardan. Suvlar toshqin. Biz shunchalik omadlimizki, obunachilar. Hali Alisher Navoiy bunchalik omadli bo'lmagan. Qaranglar. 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 Sizlar qaranglar. Yo'q, qaramay ham qo'yaveringlar. Yo'q, yomon narsa. Obunachilar, bir uchgacha sanayman. Sizlar nima, quloqlaringni bekitvanglar. Hop. Uchgacha sanayimcha quloqlaring bekitsalaring bo'ldi. Shu quloqlaring teshilmaydimi? Teshilmasin. Teshilmasa bo'ldi, menga cho'chi. A, padaringga la'nat, voy padaringga la'nat. O'zinglar san biz o'zi shunaqa qilmasam bo'lmaydi-da, bo'lmaydi-da. Bitta bo'lsa gitti bahodan. Itti bolasi. O, bitta narsa topdim. Hoppala. Qani? Qaranglar endi menda nima bor. Ana. Ko'rdinglarmi? Zo'r. Zo'r, yaxshi turdi. Cho'tga. Ketdi endi. Bu nas bosib qoldi-yu bu o'yinni. Ha, obunachilar. Sal sizlarga bilinmadi nas bosgan. Men отпускай, отпускай deyapti. Shu men отпускай deganida yo'q desam, yo'q, shunaqa qilasan-ku deyapti. Yo'q, qilmayman desam ham umuman indamayapti. Что-то не то mi? Sizlarga не то-da. Tuxum otsa sizlarga qo'rqasizlarmi? Tuxum, haligi tuxumni kallalaringga chaqib beradi-yu, chaqib beradi-yu. Kim kallasida tuxumni chaqib yeydi? Shuni ham kommentga yozib beringlar. Kommentga yozmagan men bilan 100 ta подписчик dan keyin umuman Minecraft o'ynoladi. Kim agar men bilan Minecraft birga o'ynamoqchi bo'lsa, agar siz ham o'zingizni serveringizni chiqaring demoqchi bo'lsanglar, kommentga chappa etib turun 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 qilib tashlab qo'yaveringlar. Xohlasa Telegram kanal Dream Uz Minecraft. Shunaqa. Chatli emas, lekin chatlisi ham bor. Keyin uni ertaga stream qilganimda sizlarga bermasin. Man nomini aytaman. Bugun esimga kelolmayapti, короче. Ertaga sizlarga aytib qo'yaman. Ertaga ham stream bo'ladi albatta. Bugun ancha zo'r bo'ladi ertagangisi. Ertagangisi, gangisi degan so'z bormi sizlarda? Kimda bor? Kimni qishlog'ida bor shunaqa gangisi degan so'z? Bizni qishloqda yo'q bunaqa nas bosgan so'zlar. Voy! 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 Obunachilar! Yirtaman! Yirtaman endi baqqa. Yirtverdim. Shunaqa qilsam, yo baby, oldi, yo baby, buni qaranglar, birinchi marta videoyimda shunaqa erka yasayapman, o'lasi debsan. Shunday yuri xursand. Yo'q, qani bundan ovoz almas chiqqanda. Qaranglar, biz endi boymiz, boymiz, yana yasasak bo'ladi oltin qilishda. Zo'r, lekin yomon maza qilyapman. Bugun men yemak kunim desam, cho'tki kunim ekan. Birinchi marta, lekin to'g'risi, obunachi, birinchi marta portal topyapman. Birinchi marta olmoslar 3 ta bosib kirgi yasayman. Voy, mana shular birinchi martada temir yasaymiz deb birpasda oltinga o'tib ketaverdikmi? Hey, hey, kommentdagilar, video ko'rayotganlar. Umuman sizlar bunaqa qilich yasamanglar. Men bunday yuruvdim. Keyin bunday cho'chqani ko'rib qoldim. Keyin shunday qilsam, u bo'lsa qochdi. Ko'rdinglarmi, cho'chqaga qanday rahmdil emas-ku. Kelgan. Да, короче, nas bosgan joyga haligi nas bosgan joy. Abdullo aka tug'di. To'yga deganim, ha, tug'di deyman, Abdullo aka tug'di deb yuribman. Odamlar ham qiziqda. Nima? Abdullo aka tug'di? Abdullo aka erkak tuqqan birinchi marta deganlar bor bo'lsa, albatta bu hazil. Albatta, конечно, hamma bilib turibdi. Qaysidir лох buni biladi. Ruschaga uxlab ko'ribdi. Shunaqa nima deydi? Bemalol ishlanib yo'q, tug'dimi deb o'tiravermasin-da, tug'di-da, конечно. Voy, пиздец, tug'di-da, конечно, dedi. Ay, бля. Yomon so'z aytdim, yo, na aytib bo'lmaydi. Aytib bo'ladi, nima deyapsan? Qaddingni oshirsan? Nima endi men yo'q. Abdullo aka, ay, nima deyapti? Ay, hech narsa yo'qmi? Voy, padaring yelini. Voy, buni palakatini urdi-da menga, palakati urdi meni. Eshak. Tashlang, aytib olay mol. Bechora mol hayoti tugadi. Oy, oy, I saw myself. Mazza aylanib yuribmiz. Kayf bugungi video. Mazza qilib ko'rib o'tirish mumkin. Faqat yonidagi dadra qo'yib olsa mazza. Eshiklar bilan. Babi senlar o'limga erishasan. He he he. Dahshatli gap bo'ldi. Lekin bunga hayron bo'lyapman-da. Shu qaraveryapman-da, e'tibor bergan bo'lsanglar. Birinchi marta Minecraft o'yinigini olmos, oltin кирка qildim. Выживание da yana. Jinni harakat bilan yomon bugun omadli kunim bo'ldi, hammasi. Bittada temir topdik, bittada oltin qilish oldik. Chida bo'lmaydi bunga. Chida bo'lmaydi. Yo'q, men hozir Minecraftdan chiqib ketaman obunachilar. Bugungi video tugadi, hammaga xayr. Yo'q, tugatanman baribir. Yo, men tugatadi deb o'yladim. Yo'q, yetadi shuncha azoblanganim. Men shuncha chiqargan videom hozir tugatib qo'ya qolaman. Sen mazza ko'ringlar, Netherga boramiz. Endermenlar yo'qda. Endi qanday dragon o'ldiramiz? Dragon o'ldiraman deb kelmadim. Bitta almas topsam bo'ldi edi-da. Mana shu tomonlarda nas bosgan narsalar bo'ladi. Shunda hamma joyda almas bor. Ko'rdinglar, ko'rdinglar o'zlaring. Borib riski o'maramiz bo'ldi, necho? Nimasi qiyin buni? Bo'ldi, shunday o'maramiz bo'ldi. Shunday o'marsak bo'ldi, aynan qabrlar mana chiqib qolar ekan. Shunaqa chiqib qolsa-da O'la. Setan chiqanni o'lsin parosati padaringga la'nat seni. Kamini pse sutram deba. Ko'radigan darajada. Konlarni bu meni biladim, ha. Bular konlarni bilib bekitdi-yu. Bu gaplarga e'tibor bermaymiz. Anglizchada gapirdim. Anglizchada bo'ldi. Kreativ o'xshayapti. Mana aytdim, что-то не то bu yo'q, bu narsa не то desam sizlar. Dedim o'zim ham. Yer veraman, yer veraman deb kelgan akalarim bir, yer akalarim bir. Yer veraman, ketini yeraman deb kelgan deb akalarimiz bor. Wow. U akalar o'zicha yo animina yav nima dedim? Yo'q, men adashdim. Adashmadimda, nima adashaman? Chuqurmi? Chuqur, a? Chuqur! Yigitlar urgan ketyapmiz deydigan yukaraldi. Shu yomonda gunoh bo'ladi, unaqa ukaga. Yo'q, uka, men hozir itlar ovlagan ketyapman. Bellarim urib ketdi. Fakil makil esa o'zim bo'larkan. Fakil makil fakil makil fakil. Bitta divanga shunday qilib turib pop etib. Respond point set. You can only sleep at night. Divani здесь blay. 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 Тиони безлябляй. Yirtib beraman. Mana. But is too far away. But is too far away. Yani hech bo'la olmaydi. Shunday bitta olamiz. Yupada op op. Nima yasamoqchi edim? Ha, fakel. Op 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 op. Mana 28 ta yetib qolsa kerak. Yetib qolibdi, nima yetmaydi ekan? Kallasini yorib tashlamanga yetmasa, qayda yetmaydi? Kallasiga yaqin to'ndi. Chuqurmas ekan, nima bosgan? Omad kelyapti. Yo, biz olmos topishimiz kerak. Omad kelyapti degan bilan bu omad emas. Nas bosgandik. Omad kelyapti deganda endi olmosni aytishimiz mumkin. Omad kelyapti deb boshqaga aytasan keyin ham. Keyin meni obunachilarimga omad kelyapti deb bo'lmaydi. Keyin meni obunachilarim senga o'xshab nima deydi? Cho'ta omad kelyapti demaydi. Nima deb o'ylading? Нас bosgan deb o'yladingmi? Sen нас bosgansan. Yo, что-то o'zim ham нас bosganman. Qani, qani, qaytlar chuqur. Qaytlar chuqur, chuqur joylaringni ko'rsat. Kon. Tomish. Ay, блядь. Ой, бля, o'zimga berdamga o'zimga kulgim usta ketyapti. Ya, ishqilib sigim usta ketyapti deganim yo'q-ku. Зато. Зато, да, endi bu ham zatoga-da, ye, zatoga, ye. Yana детство, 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 детство. Deydiganlar. Ha, детство sut ko'rmadingmi? O'lamizda hozir shu. Agar hech narsa yo'q bo'ladigan bo'lsa, men qancha chuqurga tushib ketyapman hozir, tushunyapsizlarmi? Yo, qancha chuqurga tushib ketyapman, bu laykka arziydimi? Qo'shni arziydi. Ne arzimas ekan. Qo'shni arziydi. Shunchalik chuqurlarga qarab kirib ketyapman men bechora. Qo'llardan nas bosib yurdim kelib. Turqim chang bosib ketdi, короче. Menga keyin ko'p buysini bloklari ham rosa kerak bo'ladi. Keyin tentak versakni keyin olib yurishim ham kerak. Versak toshni olib olganman. Olib olishim ham kerak. Nima bo'lgan taqdirida ham. Bo'ladi endi qayta o'rniga. Bo'ladi shuncha nas bosib yurganmiz. Topolmayapmiz. Topolmayapmiz. Ketdik, bilaman, harakat qilish kerak, faqat bo'lmayapti o'sha harakatim o'xshamayapti. Qancha harakat qilsam ham. Nima deysizlar endi, harakatim padaringga la'nat, uni pakalla qo'ymaydi. Nas bosib seni o'ldirgansan. Nima qilay? Vijdon qiynalyapti. Ye. Vijdonim qiynalyapti. Ye. Sizlar o'ylamaysizlar-da. Bo'ldi, ye. Nas bosib ketdinglar. Buyumni chuqurga kirib ketdim. O, buyumni chuqur joylari bo'lardi, vaziyatlarga kirib ketdim. Hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hoppa. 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 Yo'q, qaysi tomondan keldik? Ha, shu tomon. Endi hozir haligi joyga top bo'lsam. Haligi lavali joy emasmi? Ularga fakir qo'yib ketadimi? Fakirlar o'xshashiga adashib ketyapman endi haligi nezirga suraning. Ana yana suraning ko'rdinglar? Bu meni aybim. Короче, meni aybim emas. Bu o'zim konda Qolaymi degan, sizlar yo'q, bosib ketasiz degan. Bosib ketib bo'lmadi. Bosib ketib bo'lmadim. Просто ketib bo'ldim уже. Нас bosib ketib bo'lmadim lekin. Просто ketib bo'ldim. Нас bosib ketib bo'ldim. Ne bo'lardi boshqa? Cho'g'at bo'layotganda hozir boshqa joyga ketib qolsam, hozir nima qilyapmanda? Mana shu tongga bekor keldimda. Shuning tonlarni yomon ko'rardim. Ham bu tentak hozir tiqilib o'lib qoladi. Tiqilib, tiqilib, ay, tiqildim, tiqildim. Meni tiqiltirishyapti. Kim? Bilmadim. Mana shu tomonda ekan. Va nihoyat topdim, hozir chiqolmayman deb o'lib ketamanmi deb yuruvdim. Yo'q, o'lib ketmas ekanmiz. Chirib ketar ekanmiz, chirib. Ko'nimaydi-da bu gapimdan keyin. Divanim bor, divan bedvar. Respawn point set. Keyinroqda nima qilaylik? Hozir endi. Hey, qanday? Video olyapman. Bugungi video shulardan iborat edi. Layk bilan obunani unutmaysizlar. Hammaga xayr.